Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan falsafa. Xullas, qani soat kompyuterda yoqamiz. Soat ham нормальный vaqtda. Bo'ldi. Xullas, sizlarga katta yangiligim bor. Kanalimda 700 ta bo'ldim. Hammaga rahmat. Buni sherga ko'rsatgani ketyapman. Hali sher bilgani yo'q. Sher, sher uydamisiz? Ha, kelaver. Bilmaysanmi ya, onangni uyida. Sher, assalomu alaykum aka, tinchmisiz? To'g'ri. Ko'rinmay ketganimizga ham narx 7 oy bo'libdi. What the hell? Yuring, sizga yangilik bo'ldi. Ketdik, qani. Ketdik, katta sahnada ko'rsataman. Hali qishlog'imiz orqasida katta sahna bor. O, kinoteatrdami? Kino zalda. Ochiq osmon ostidagi kino. Veh, qishloqlar ezgan, veh, bosmaymiz. Bro, to'xtang. To'xta turibman. O, sahnani ko'ryapsizmi? Aha. O'rtasida o oq oq platasi bor-ku. O'shani eng uchiga tekkizib bersangiz malades. Kamonda. Uzoqroqdan ochish kerak. Otingchi. Voy bile. Bro, stol yo'qmi? Stol debman, stol. Ya, stol yo'q. Ha, mayli, davay. Nimadan bor ama g'ish bor. G'ish stol. Cho'tim yorilib ketsam o'tiring. Xullas, O'tirmasdan ko'rsak bo'lmaydimi? Ha, shunda ham ko'ravering. Xullas, mana kanalimni 700 tasini 711 ta. Xullas, men buni sizga aytgani keldim. O, zo'r. Xullas, YouTube'ga qaytish kerak. Sog'inib qolishibdi. Bo'larmikin degan savol bor menda. Men boricha harakat qilamiz-da. Endi nima? Rahmat, 700 ta bilan hammalaringni tabriklayman. Aytgancha, like bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Sizlar bilan she'r va falsafa bo'ldi. Hayat çeşitli zaten.